Bemorlarimiz hassa bilan kelib, hassasiz chiqib ketyaptilar. Xola, o'zingizni tanishtirib yuboring. Man Zominda Mirzayeva Zulfiya, 14 yillik oyoq bo'g'in og'riqlari bilan yurib, mana Asl Nurni topib oldim. Mana 10 kun ichida juda mazza qildim. Ozoda, Ziropa xodimlari xushchaqchaq, sizlarga orom beradigan, kayfiyatni ko'taradigan har bitta xodimi. Bekzodjondan minnatdorman, повар lardan minnatdorman, sanitariya qizlardan to bizda ukol bilan ta'minlab turadigan qizlarimni hammasidan minnatdorman. Ilohim, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu bardavom bo'lsin. Butun O'zbekistonga ketsin nomlari. Men xursandman. Xolajon? Man hassa bilan keldim, hassani tashlab ketdim. Fizioterapiya muolajalarimiz sizga yoqdimi? Yoqdi. Qolgan muolajalarimiz? Hammasi yoqdi. Rahmat hammalaringga, rahmat. Qaysi vrachga kelgansiz siz? Bekzodjonga kelganman. Boshqalarga ham tavsiya berasizmi bu narsa? Beraman, albatta beraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Yurishlaringiz jon. bundanda Hammalaringga yengil bo'lib rahmat. ketsin, xolajon. Chiroyli chiqib keting, sog' bo'ling. Hassa bilan keluvdilar. Hassasiz erkin yurib chiqib ketyaptilar. Mana, o'z oyoqlari bilan.